Diqqat! O'zbekistonda yashovchi fuqarolarga tezkor xabar. Bugun O'zbekistonda 11 balga yetishi kutilmoqda. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun videosiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni doim qo'llasin. Diqqat qiling. Bugun va ertaga tush payti quyoshning ultra binafsha nurlanish indeksi 11 balga yetadi. Bu esa juda yomon holatni anglatadi. Bunday sharoitdan himoyalanish uchun bosh kiyim, soyabondan foydalanish, yengi uzun kiyimlar kiyish tavsiya etiladi. Yaqinlaringizni ogohlantiring, videoga like bosib tarqatishni unutmang.